Qur'on o'qiganlar, yodlagan, o'qigan insonlarga qiyomat kunida Alloh qorilardan oldin, Qur'on o'qituvchilardan oldin, xoh qizlar bo'lsin, xoh o'g'illar bo'lsin, bu yerda jins aloqasi yo'q. Mana shu insonlarda Qur'on tilovatini o'qigan, Allohning kalomini o'qigan va yodlaganlarni o'zini emas, ota-onasini chaqirtiringlar deydi Alloh taolo. Ota-onasini chaqirtiringlar deganda chaqirilayotgan ota-onalarni Allohning e'tiborini qarang, piyoda yurishmasin deydi Alloh taolo. Meni huzurimga jamoatning ichida piyoda kelishmasin deydi Alloh taolo. Farishtalarni xizmatga buyurib, tillodan bo'lgan kursilarda Qur'on o'qigan insonlarga ota-onasi ko'tarilib keladi. Siz bilan biz atrofdagilar o'tirganlar hayron qolib, yo bu payg'ambarlar kelyapti, yo yana bir qanaqadir toifa kelyapti, Allohning yaqin bandalari kelyapti deb xavotirga tushib qolgan paytimizda farishtalar aytadi: "Ey musulmonlar, o'rganinglar, Qur'on o'qiganlarda ota-onasini Alloh mana shu tillodan bo'lgan kursilarda olib keltiradi" deydi farishtalar. Va ularga qarang, shu ham yetmaganidek, mana shu tillodan bo'lgan kursini ko'tarib kelayotgan paytida quyosh va undan da yorqinroq bo'lgan tojlar kiydiriladi Qur'on o'qiganlarda ota-onasiga. Keyin qatorasiga jannatga kirib ketishadi. O'zlari, farzandlari va farzandlari shogird chiqargan insonlar. Mana eng kichkina mukofot azizda. Kattasini haqida gapirmay qo'yar, kattasi haqida gapirsam, hamma Qur'on o'qishga o'tib ketib qoladi.